O'zbekiston Milliy paralimpiya assotsiatsiyasi Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi elchixonasi bilan hamkorlikda amerikalik mashhur ultramarafon sport ustasi Din Karnezes ishtirokida O'zbekiston paralimpiya sportchilari uchun seminar trening o'tkazdi. Mavzuli muxbirimiz davom etadi. Yozning jazirama issig'i, kuzning yomg'irli, qishning qahraton kunlari unga hech nima emas. U 6 yoshdan buyon yugurish bilan shug'ullanib keladi. Eng qiziqarlisi, u tinimsiz 48 soat yugurish natijasida Guinness rekordlari kitobidan joy olgan. Ushbu mashhur ultramarafonchi Din Karnezes endi O'zbekistonda. Mana 45 yildirki u hamon yugurishdan to'xtamaydi. Sababi ushbu sport turi uning hayot mazmuniga aylanib ulgurgan. O'zbekiston Milliy paralimpiya assotsiatsiyasida o'tkazilgan seminar treningda u aynan shular haqida so'zlab berdi. I'm here to run from Tashkent. Toshkentga ilk bor tashrif buyurishim. Umrim davomida ko'plab davlatlarda bo'ldim. Yer sharining barcha qit'alarini zabt etdim desam adashmayman. Aynan O'zbekiston mustaqilligining 25 yilligi arafasida navbatdagi marafonni yurtingizdan boshlashim men uchun juda sharafli va mas'uliyatli vazifa hisoblanadi. Din Karnezes shu kunga qadar 160 ming kilometr yo'lni yugurgan holda bosib o'tishga muvaffaq bo'ldi. Mustaqilligimizning 25 yilligi munosabati bilan Karnezes poytaxtimizdan to Qozog'istonning Olmaota shahrigacha bo'lgan yo'lni bosib o'tadi. Marafonga 1 iyul kuni start beriladi. Bizning yosh sportchilarimiz esa unga hamroh bo'lishlari mumkin. Yulduz Isayeva, Shuhrat Fayozov, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.